anaqa jentrachalarni ko'rdim, dahshatdan lekin. Vaqtimga chiqmagan uchun pitno bo'lgan ekan. Tars filmi O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti hozirlikda. Orqasini ochdimmi yo'qmi esimda yo'q, bitta bosib o'ring, orqasini ham ko'rsatib ketaylik. JK 2Z avtomat pozitsiya. Birinchi pozitsiya qo'shimcha funksiyali, ya'ni sizning podagrevlari bilan birga ekan. Jentram 3-chi pozitsiya 2020 yilda ishlab chiqarilgan jentralardan. Old orqa tonirovka ruxsati bor ham old orqasiga. Ya'ni 10 oyga bor hozir. Hozirgi vaqtda naqd va ko'p farqi yo'q. Generalni ham chiqarib beriladi nomerga. Jentramiz oq rangda 039 oynada diska bo'lmalar taqilgan. Ramon emblemasi turibdi. Hozir ko'ramiz, ishlarini ko'rsak bilinadi. Ko'rdinglar, ma'lumotlarni aytib ketyapman. 91 nomer va kommentariyada fikrlaringizni kutib qolaman egasi va mana shu mashinaning narxi haqida. Lacetti avtomobilimiz arzonroq qilib bering. 5000 berasiz. Bitta osilsa qo'shib beryapti. Bitta bonusiga. Kapot ochiq yursa xalaqit bermaydimi? Assalomu alaykum azizlar, Slavon Lazbek va bugun 13 iyun sanasi Samarqand mashina bozori va ko'rtuganda kepkanda avtoelon.uz yozuvi. Chunki avtoelonda sizlar bizni faqat yakshanba kuni kuzatmaysizlar, avtoelon orqali siz haftaning har kuni davomida bemalol avtomobil izlab topishingiz yoki avtomobilingizni sotishingiz ham mumkin bo'ladi, faqat yakshanbani kutmasdan. Ba'zilar yakshanbani kutadi, yakshanba kuni bozorga chiqaman, sotishga harakat qilaman deb. Yo'q. Haftani kuni davomida siz bemalol mashinangizni sotishingiz yoki sotib olishingiz mumkin. Avtoelonni opisaniyadagi ssilka orqali ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Ko'chirib bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Xo'p, hozir esa Samarqand mashina bozoridan Gentra, Lacetti avtomobil narxlari bo'ladi va sizlar so'ragan chiroyli mashinalarni ko'rsatishga harakat qildik. Albatta videorolik qiziq bo'ladi. Like bo'lsang, kommentariy yozinglar va albatta kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'p, deganda videorolikimizni boshlab oldik. Lacetti'dan 2010 yil oq rangdagi Lacetti'dan boshlab olgan bo'lsak, 4599 dan. Xo'p, kraskasi qanday aka buni? Toza. Kraskalari toza mashina. Qancha yurgan probegi? 120. 120 ta yurdimi bor yo'g'i? Xo'p, 2010 yil mexanika 120 ming yurgan. Mexanika ichlari. Metani bor, ha? Ha. Metani bor. Kraskasi toza. Narxi necha pul? Narxi necha pul aka buni? 7000 beramiz. 7000 beramiz. Xo'p, orqa stop difuzorlar qo'yilgan. Orqasini ochdimmi yo'qmi esimda yo'q, bitta bosib o'ring, orqasini ham ko'rsatib ketaylik. Oldini aniq tortib qo'ydim, lekin orqasini ochmagan ekanman. Xo'p, orqasi metan 100talik. Tag qismlari, zapaska balonlari 120 ta yurgan deb aytishyapti. Kam yurgan mashina ekan. Telefon raqami necha aka? 93lik. 344 55 00 ha. Telefon qilishadi, yoqqan bo'lsa faqat naqdga beramizmi? Variantga ham beraveramiz, ha? Naqd variant farqi yo'q ekan. Kelishib ketaverasizlar 7500. Endi bu yog'ini o'zingizlar gaplashsanglar bo'ladi. Davom etamiz. Gentra 2018 sizdami aka? JK 2Z avtomat pozitsiya. Xo'p, probegi qancha? 54 ming yurgan. 4-chi pokoleniya metallari bilan. Avtomat pozitsiya. Kraskalari qanday? 54 ming yurgan 3 ta pitno. Krilo, kapot, orqa krilada pitnosi bu. Ya'ni ichiga o'tmagan. Xo'p, tushunarli. Vakuumga chiqmagan uchun pitno bo'lgan ekan. Narxi necha pul? 11.5 ming narx. Shekay, 2 svet, 2010. Nima deb o'ylaysizlar? Narxiga arziydimi 11.5 ming? 55 ming yurgan Gentra. 3-chi pozitsiya. Hammasi ichki ko'rinishi polni radnoy turibdi. 2018 yili. 11.5 ming. Kesh bilan naqdga beramiz faqat aka. Variantga ham beraveramiz. Naqdga. Telefon raqamingiz 93lik. 995. 995. 72 75. 72 75 ga telefon qilsa, yoqqan bo'lsa Gentramiz. Gentramiz yoqqan bo'lsa avtomobil pozitsiya. Ketdik. 2017.
17 yıl. 17 yıl metalik set, jentramızı. Mekanikası mı bu, birinci payısa mı? Birinci payısa. Birinci payısa, mekanika. Gaz var mı? Gaz var, metan. Metan, Bars, Uzbekistan'da balonlardan. Yenge. Bars firma Uzbekistan'da işler çıkardı yaptı hazırlıkta. Bana bak, Made in Uzbekistan bana. Birinci bor, Uzbekistan hazır ki vakti. Xo'p, balonlar chiqaryapti. Birinchi pozitsiya qo'shimcha funksiyali, ya'ni sizning podagrevlari bilan birga ekan. Gazi bor, metana? Metan 4-chi pokolenie gazlar bilan. Ish ko'rinishi mana shuni, ko'rib turganingizdek. Sal qolib ketdi. Ideal holatda. Xo'p, kraska qayerda? Kraska yo'q, toza. Pitno. Pitno ham yo'q. Toza hammasi. Toza. Eshiklar shunka bo'lgan, polni. Eshiklar shunka bo'lgan. Tur tish bo'lgan bo'lishi mumkin. Orqa bitta bagajga bosib bo'lmaydi, men bosdim yo, albiyo bosmadim. Xo'p, metanlari bor. Salonlari bor. Tank qismlari mana. Xo'p, demak. Nech pul? 9000 so'rayapmiz. Siz? Ha, kelishtirib beramiz. 8 narx bo'lsa ketmaydimi? Yo'q, 8 ga bera olmayman. Shu. 9 bilan 8 o'rtasida bo'ladi. O'rtasida kelishib qolamiz, ha, xudo xolasa. Variantgacha? Variantga yo'q. Naqdga, arzonroq naqdga beraman. Arzonroq bo'lsa ham naqd pul bo'lgani yaxshi. Telefon raqamingiz? 99. 99 lik 455. 455 70 70 50. 50 ga telefon qilasiz akamizga. Demak, jentra toza lekin, ha, aytib o'tgan bemalol tekshirib, ko'rib olishadi. Gap yo'q aka mana. 72000 probekda jentramiz. Aziz obunachilarim va bizlarni ko'rayotgan kuzatuvchilar, xabaringizlar bor, rozigrish o'tkazmoqdamiz. Rozigrishimizda Gentra 2020-yil, Damas 2014-yil va Matiz avtomobil, ya'ni 3 ta avtomobil va bundan tashqari 27 ta sovg'a qo'yganmiz. Umumiy sovg'alarimiz soni 30 ta va bu sovg'alarimizdan tashqari eng ko'p bilet olgan insonimizga S20 Ultra telefoni yoki 1000 dollar pul yutug'i beramiz. Xudo xohlasa o'yinimiz chiroyli, halol va sizlarga yoqadi degan umiddaman. O'yinda ishtirok etmoqchi siz quyidagi Sberbank kartaga 1.5000 rubl tashlaysiz va chekini WhatsApp orqali yuborishingiz kifoya bo'ladi va biz siz bilan bog'lanamiz. Va do'stlar, o'yinimiz kuni e'lon qilganimiz albatta kanalimiz orqali e'lon qilinadi. Barchangizga omad tilab qolamiz. Xo'p, Gentra JK 2 Swift 110 nomerda 2017-yil ishlab chiqarilgan Gentra avtomobilimizni ko'rsatamiz. Probeg qancha ekan mashinaning? Qancha yurgan ekan probegi? Mexanika 44 ta. Benzinda mı? Benzin. Yazı yok. Birinci payısa mekanika. Hop, kalpaklar takılmadan kraskası çeke. Kraskası 100% toza. Zavatsko. Cevap. Hiç hayır bu makine. Tabi gen 100% uzuniki hal ol ha. Hop, içleri hazır okmanı böyleler anı okulingen iken. Yani uzuniki matik oladı. Birinci payısa okulingen. Tablo batı etke. Kurun yaptı mı yok mu uzun? Şunlar. Ha, indi kurun yine. Hop. Narxi? 9800. 9800. Kelishib beramizmi? Variant ham bormi yo'qmi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga kelishamizmi? 9800 naqd pulga faqat deb aytishyapti. Demak, biz uni generalni chiqarib beraveramizmi? Ha. Generalliga. Ha, generalni qilib beramiz ha nomerga. Generalni qilib bersa bo'lar ekan. Eschu. Yo'qqan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Telefon raqamingiz nechchi aka? 97 lik. 912. 925. 25. 22. 925. 22. 922. 925. 22. Gentra JK2 Swift 2017. Narxi 9800 deb aytishdi. Kelishib beriladi. Anaqa Gentra-chalarni ko'rdim, dahshat turdim lekin. Xo'p, mana bu oq rangdagi Gentramiz 3-chi pozitsiya 2020-yil ishlab chiqarilgan Gentralardan. Xo'p, ko'p turgan bo'lsangiz, oq rangda qop-qora tonirovkalari bilan birgalikda avtomobilimiz qancha probegda? 10000 probegda bor yo'g'i. Xo'p, mexki balonlar qo'yilgan, diskalar uzuniki, 3-chi pozitsiya albatta, old orqa tonirovka ruxsati bor, old orqasiga. Qachongacha ruxsati? 2022 gachami yo? Yana 10 oyga. Yana 10 oyga bor hozir. Hozirgi vaqt bilan 10 oyga elegant paket ekan, ya'ni qo'shimcha funksiyalari bilan. Ishlar dahshat. Bu narxi nech pul buni aka? Ha? Narxi nech pul? Narxi oxiri 14700.
14200. General çıkarabilir miyim bu numarayı? Generalini Apollo'da farkı yok. Farkı yok. Koklasa generalini 701'e, koklasa Apollo'nın en iyi bir ilerideyken orka optro koyuyken, oldu da zavaz götürüp dedikken. Oldu diyeyim Amerikan kebosu, aşırı daksa durardı. Oldu zavaz koyuyken, metallar koyuyken, avtomobilimizde. Şunka bu gemenimce. Çünkü iş oluşturuşu yapmışlar diyeyim farklı yaptı. Telefon rakamı ne çeke? 97'lik 911 0451 55 mi? 0455 911 0455 Memur olur. Telefon klasla fakat nakit ya? Nakit. Nakit ve kup farkı yok. Generalini hem çıkarı verirlerdi numarga. Memur olur. Orşanın tozası da. Sürekli olmasın. Uçuyor. Aha. Ha, birinci payısı kuşunca funksiyonelik. Demek Gentra'mız 2020 yıl. Fethi ve Tumani faralar bulan 20'lerde. Okrayn'da prabiki kaçı bugün? Prabiki 9000. 9000? Gaz koyulgen mi yok mu? Gaz koyulmagen. Zavaskoy kalpak, zavaskoy diska balonlar bulan. Haftaya bilimiz salonçıları. O prabiki 9000 iken bu oluyor ki. Kuşunca cihazla kurma yapma. Hiç kayıl almışmayken uzun iki hamas durdu. O psiyon patagrifleri ve laboy patagrifleri. CDN ile laboy patagrifleri var. Hop, o yani uzun iki. Narkın hiç bileydi, yirmanı? 11.5. 11.5 soru yapmış. 11.5 kıberağımız. Kıberağımız mı? Okur mu bu? Hazır keçisi verin ya. Bir kükken nakken, farkı yok. Telefon rakamı ne içiydi? 97'lik. 911. 0455. 0455. Yangi mashina, bagajni ochish ham shart emas deb o'ylayman. Zapaskasi tushmagan bo'lish kerak. 2020 bo'lsa narxi salgina baland men uchun. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Albatta fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Biz esa keyingi mashinalarga o'tishda davom etamiz. Gentra 2016 yil oldimizdagi Gentramiz oq rangda 039 nomerda diska balonlar taqilgan. Avtomobilimiz to'liq ko'rsatamiz. Xo'p, kelinglar dvigatel qismidan birinchi boshlab ketsak, nimalari bor, nimasi yo'q. Benzinda qancha probegda bu? 1 euro avtomatmi? Yo, mexanika bu. 1 euro, ha? Birinchi paysa euro ekan-da, abis yo'q-da, shunday deyapman. Xo'p. Din. Kraska qanday? Kraska faqat kapotda bu, parokda bu. Kapot parok. Samo parok. Man tomon parok tomonda. Xo'p, tushunarli. Mekanika benim parçası yoru bugün maytafon bulmagan, maytafon koyulgan bunge oldu orka tanirovka lan bu saat borunu yoğun sorayımız özür bu saat şimdi prabegi kançaydı bunu etbetüldü 55 milyon orkasına uçağımız hakan hiç bunun arkı? 8 yarım girişi belirladı birinci pozisyon euro abes yok. Judayam oddiy, lekin tashqi ko'rinishi ozroq anoqlangan, chiroyli qilib diska taqilgan va orqa stoplar deymizmi, yo'q narsalar qilingan, lekin uncha umuman usta akamizniki ekan. Bu tanlovga ruxsat bormi yo'q? Yo'q, ha. Naqdga beramiz faqat. Naqdga beramiz faqat. Ha, naqdga beramiz. Variantki yo'q, ha? Variantki yo'q. Telefon raqam 90'lik 90'lik 192 192 Tak 69 69 69 69 diye telefon konuşardı. Fakat nakhulge kelişi birlerdi ha. Lekin narxi aka. Kelişamiz aka, yana kelişamiz. Bu. Xo'p, 2017 Gentramiz Ravon emblemasi turibdi. O'zi ko'ramiz, ishlarini ko'rsak bilinadi. Xo'p, Ravon yuri shotga almashganmi? 8-10-17. Qancha yurgan ekan? Bilmaysizmi? Xo'p, 4-chi pokoleniya gazlar turibdi. Avtomobilimizda metan gaz. Salon içlerden. Bu uzun Ravon mu, Euro mu, yo Ravon qilingan mı? Ha, uzun şimdi. Uzun koyayım ben. Salondan o gansız, bir kul. Hangi yürgen? 60. 7000 gaz koyuyansız. Mitan. Nasıl haracatı bu rakı kayırdı? Haracatı yok, balonlar anlaştırdım. Orka amortizatör anlaştırdım. Kraska kayırlardı bu? Yok, bir tam çiğnedi. Ama sıradına. Narkın iç bu? 10 yarım dedim. 10 yarım. Hangi yürgen idi? 67. 17 milyon, 10 yarım soru yapsınız, kilisleri birlerdi. Variantken birer misin? Yok. Nakke birer misin? Telefon rakamı neçi? 574.
571? 07 69. 07 69. Neçilik kodu? 99. 99 lik kod. Qayerdan mashina? Ishtixon. Xo'p, faqat naqd pulga, znachit boshqa mashinaga barterga bo'lsang gaplashmaysan. Yo'q, tushunarli. Telefon qilsa Ishtixonning mashina ekan. Eshitdinglar ma'lumotlarni kraskasi bir tomchi yo'q deb aytishdi. Xo'p, Ravon o'zi ekan, bir xil minilgan deb aytishdi, lekin rostdan ham mana shu mashinani. Xo'p, qolgan mashinalarga nisbatan hammasi ko'rdinglar, ma'lumotlarni aytib ketyapman. 191 nomer va kommentariyada fikrlaringizni kutib qolaman egasi va mana shu mashinaning narxi haqida. Fikrlariz albatta. Xo'p, ko'pchilik yozadi, kommentariyada yaxshi gaplarim ko'p bo'lyapti. Agar yoqqan bo'lsa, mashinani telefon qilib savdolashib gaplashib, agar olgan bo'lsangiz yoki savdolashgan bo'lsangiz ham kommentariyaga yozib qoldirishlaringizni iltimos qilaman. Biz esa davom ettiramiz. 2010 Lacetti avtomobilimiz. Xo'p, bu yerdan ular bilan 8 lik Lacetti'lardan metan gazlar bor, avtomatik korobka ekan, luklari bilan oq rangda. Qancha yurgan aka bu? Qancha? 170 000. 170 000 yurganmi? Sen diska balonlar o'rtacha. Xo'p, orqalar tamirovka oldi orqami yo'q orqasimi faqat? Bunday o'zi. Oldi hammi? Oldi. Oldi ham ruxsat bo'lmadi aka? Serioz. Tugadimi? O'zi tugagandan keyin sotamiz aka. Yo'q, yo'q. Xo'p. Nech pul narxini ayting? Ha? 7700. 7700? Nima uncha qimmat aka? Kelishib bering aka. Mashinaga qarata aka. Mashinasi yo'qda. Kraskasi yo'qmi? Bemol tekshirib olishadimi? Arzonroq. Kollodaga taklif etmasdim. Arzonroq qilib bering. Nech pulga berasiz aka? 7600 bo'lsa beraman. 7600. 7300 dagi to'ri kelmaydi narx kelsa. Ko'rsatib beraman da. Qo'shsa. Telefon raqamingiz nechchi? 93 lik. 235 29 88 gap yo'q. Nomerlar olingan ekan mana, nomersiz yurish kerak emas mana 230 ekan nomeri. Xo'p, kommentariyaga fikrlaringizni yozasizlar 230 mashina haqida. Xo'p, sastanisini ko'rsatdim. Buni ham qo'yamiz aka. Ha, buni ham sotaylik, bitta-bitta sotamiz aka. Yo'q, ikkalasini birdan sotib olamiz. Yo'q, bitta osir to'qish beryapti o'zi. Bitta bonusiga? Ha, bonusiga. Shunday bo'lar. Lekin mana shu men hayron qildim. Nomer siz yursa ko'cha gapi gay gapirmaydimi? Nomer ichib turibdi. Kafoti yopiladimi bu? Gap yo'q. Qarish telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa gaplashasizlar, savdosini qilasizlar, tonirovkasi bor, ruxsati yo'q lekin. Hayron qolamanda shu kapot ochiq yursa xalaq bermaydimi? Ha? Yo'q. Qo'ysan ochib yursa. Yo, yursa-da ochib turibdi-ku. Ochib yurmaydi. Ochib yursa qo'ymaydi. Ha, bu yopiladi ham, aytgancha. 13 ekan bu. 13. Kimniki mashina o'zi? Kimniki? Sizdanmi aka? Siz savolga javob berib turing-da aka buni. Ishlar akfa print qilinganmi aka bu? Mana qarang-da. Mana shunday yursa mashina haydab. Kapot ozroq xalaqit berar ekan-da, ko'chani to'sib qo'yar ekan-da. Hech qo'yamadi. Shu aytyapman, bitta usta bor-da, balgar qilib kesib qo'ying, berar lekin. Bo'ldi, yap yo'q. Nechta kelaydi metan? Metana 4. Metan 4 mexanika, 1.8. Ayasidan 2 tug'ilgan. Ayasidan tug'ilgani mexanika bo'lgan. Aerobak, bayrobak hammasidan. Kraskasi tug'ishganmi yo bo'lganmi? Kecha bo'lgan. Eshik takchasi petnocha. Bu yo'qmi? Kichkina ekan, olim kechasi. Aha. Uni o'tanarik tamam eshik tagiga. Qolgan tug'ishgan hammasi. Zavod. Zavod. Nafaska bor. 5 litr suv bilan birga. Endi suv Samarqandda qimmat bo'lyapti. Qoraqalaqa yo'l bo'lib bo'lsa agar bemalol. Nech pul narxini ayting endi buni. Eng qiziq joyi keldi. 8300 so'rayapmiz, kelishamiz. Zontikdagi bo'lsa yaxshi bo'lar ekan. 8300 deyapmiz. Nech pulga beramiz endi? Ha, kelishamiz. 2500. 77 ham qildilar. 77 qildi, bermadik. 77 tepasi. Ha, tepasi. Telefon raqam. 93 lik. 93 lik. 996. 996. 77 72. 77 72. Generalni, generalni lupoy dokumenti bo'ladi. Generalni bo'ladi. Bu hazillashgandek buni kapot yopiladi, ziq qilmanglar. Bekor. Yuradi o'zi. Ha, mashin yuradi mashin. Bomba mashin, короче. Telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa narxini yana kelishib sho'rlib gaplashib olasiz. Gentra ham 3-chi paysa deganda. Buni qara. Hozir shunqa bo'lganmi? O, o.
Zavod shunga qilib chiqaribdimi aka? Shunaqa. Yo, o'zlar qildi. 1300 lik shunga bo'lgan. 1300 dollarlik. Bu shunga bo'lgandan keyin ham yopiladi, ha bu? Bu nima deydi buni? Kapot. Kapot yopiladi. Yopiladi. Xo'p, polni shunga bo'lgan. 2 sloy, 3 sloymi? 3 sloy. 3 sloymi? 3 sloylik shunga ekan, dahshatdan qani. Uh. Bu ichiga o'tirasiz-ku akvariumda, короче. Akvarium. Eshitmaysiz, eshitmaysiz. Eshitmaysiz. Akan kuchaydi bo'ladi bu yo'q. Akanda joy gentleman ichi. Elegant. Sizning podagrevlik o'yini, labovoy podagrevlari bor. Qancha probeg edi? 6000. 6800 yurgansiz. Yo'q, bular kerak. Bu podsvetka qilingan. Aka, olamizmi gentlarni? Uchloy polni shuma izolyatsiya ichlari podsvetkalar qilingan tayyor. Salom. 26000 yurgan. 800 nomerda. Taglari bagaj chiqaruvchi polni shunga bo'lgan. Sog' bo'ling. Salom. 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 Akan kuchaydi bu yo'q. Buni kel. Mana. Ertaga men. Buni necha pulga berasiz? Kelishtirib beramiz aka. Ha, kelishtiring aka. Aytingda mana bo'ladigan dangalni ayting, necha pul pul olib kelsin kisasiga. Ha, telefon qilsin. Bu ham shu gap. Bu ham shu gap. Bonusiga biror nima qo'shib beramiz. Dragon pulsidan chiqib. Dragonnikidan. Gavirdi. Akamizni ko'rasizlarmi? Shedri odam, naqa. Jumotli qilmaymiz, ha? Bo'ldi. Qo'shib beramiz, deydi, qo'shib beramiz. Siz uchun aksiya uchun davom etadi. Aksiya davom etadi. Akamizga telefon qilasizlar, Gentra'ni eleganti 3 sloylik shumka bilan 14 000 ga ketadi. Chichak qo'shamiz, chichak. Ye, yana qo'shamiz. Chichak. Biz qo'shadigan joy qolmadi, aka. Ha, mayli. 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 Telefon raqamini ayting. 98 lik. 273 33 53 gap yo'q. Xo'p, Gentra ko'rsatishda davom etadigan bo'lsak, oq Gentramiz 2015-yil keyingi variantda. Xo'p, bunda ham benzinda ekan mashin, gaz yo'q. Kraskalari qanday bo'lgan buni? Top toza, hech qayeri bo'lmaganmi? Pitni ham bo'lmaganmi? Xo'p, balon sostansiyasi o'rtacha, kraskasi toza deb aytishyapti. Qancha probegda? 47000 mi? 47000 yurgan ekan. Yangi Gentra'nın magnetofonu qo'ygan. 15'lerde bundan kaç çıkmayan. Tablosu uzunki. O bu üç pozisyon bir adı boşqarış pultu. Narx neçə pul? 47000 yurgan 9300 kelishtiriladi. Ancha baland ekan. Kelishtirib beriladimi? Variantgacha. Narxga ham faqat. Biroy kuchi bor, atak naq pul ekan faqat. Nima deysizlar, fikrlaringiz kommentariyada. Mana telefon raqamingiz nechchi? 91 lik 524 06 78. Xo'p, keyingi ko'rsatadigan Gentramiz 2019-yil oq rangdagi Gentra avtomobilimiz. Probegi qancha buni? 37000 yurgan. Probegda, benzinda mashin, oq rangda, birinchi pozitsiya. Kalpak diska, protivat bo'lmagan faralarsiz chiqqan varianti 2019-larda o'sha. Xo'p, demak, salon ichlari bir qo'shimcha o'zgarishlar yo'q, hammasi o'ziniki. Qancha yurgan dedik buni? 37000. Narx nech pul? 1600. Pitno, kraska biron joy tekkan joy yo'qmi? Hammasi toza. Tushunarli. Xo'p, 1700 so'ralyapti avtomobilimiz uchun. 19-yil yuksakasi o'zi. Xo'p, har xil variantlardan aytib o'tilgandek ko'rsatyapti. Har xil variantlardan 15, 16, 17 Gentralarni ko'proq ko'rsatadigan o'rinlarimiz uchun telefon raqami nechchi? 91 lik 514 0678. Yoqqan bo'lsa Gentramizga telefon qilamiz, biz esa keyingi Gentraga o'tamiz. Qaray, Gentralar ko'p yaqda. Ha, qaysi mashinani olamiz aka? Mana 3 ta Gentra yoki 3 ta Kobil dingda siz? Bitta mi Kobilda? 3 ga 3 bo'lish kerakda. Men ne? Yil nechchi buni? 19 mi? 19.
19 centramız kaç yürgen? 5 mi? 5 mi yürgen? Dilkalar joyda turibdi hammasi. Qayer kraska bo'lgan? Yo'q, yangi. Yo'q, unaqa gap yo'q hamzada. Hammasi toza mashina. Bemor tekshirib olishadi. Kalpaklari ham taqilmagan hali. Yo'q, taqilmagan. Xo'p, diska balon zavodchi ko'tiribdi, kalpak taqilmagan, 5000 yurgan, Gentra 2019 birinchi pozitsiya. Xo'p, bismillah, kalti o'zida. Ana ochamiz kaltini. Mana bu yerda o'zi bilasizmi, bitta o'z fishkasini ko'rsataman, maslaga. Ko'rsata olsam agar. 5000 yurgan. Mən kəlt tıxadiyən cəyə bulardı ki, mənə kəlt tıxadiyən cəyə mənə. Mən kəlt tıxışlarına sarafinələ bulardı. Mənə bunda bittə, ikidə, üçdə, mütürtdə sarafinəsi bulurken. Ənc cəyədəyəm etibor verilə, kub haydalıqən başım bulsa, bəhər bir tıxışda məmdəyəm bulardı, bəhər bir tigərdə kəlt sarafinə bulardı. Aynı qısa, nəkisə uç kobold, kobold ki xəyə olsanı ki, nəkisə uçləgə cüddəyəm kub sezilərdi. Ənc narsa, ənc fişkə də bəyəm. O kənsə işləydi albatta. Xo'p, necha pul narxi buni? 11 ming deyapsiz kelishtirib. 11 ming. 11 ming, 2019, 5 ming yurgan 11 ming. Endi mana shu joyda sizlarga savol, arziydimi yo'qmi? Albatta buni kommentariyalarda juda ham ko'p o'qiyapman, juda ham ko'p odamlar arziydi deyapti, arzimaydi deyapti, lekin ana shu narsa odamlarning bir qandaydir olishiga ham sabab bo'ladi, olish olmasligiga. Qaraydi, mana shu mashina mana nomeri ham turibdi, mana 387, 80 nomerda ekan. 11 ming dollar. Telefon raqami aytamizmi yo'qmi? Yo'q, aytmasam qo'yaveramiz. 94lik 536 536 0050. 0050. Necha pul bo'lsa chiqarib beramiz anaqa. Variantga. Variantga 5000 yil bersa qolganim ketadi. 5000 bersa, 5000 yurgan mashinaga 5000 bersa chiqarib beramiz, ha? 10000 yurgan bo'lsa 10000 beramiz. Yo'q. Telefon qilasizlar, kelishasizlar, olaverasizlar bemalol. 8 narik qancha ayman? 55 ta. Xo'p, 18 55 ming yurgan. Gentra birinchi pozitsiya gazlari bilan metallar qo'yilgan-a, qo'shimcha. Xo'p, buni kraskalari qanday buni? Javob kraskasi. 4-chi pokoleniy metan gaz razetkalari bilan kraskasi yo'q-a? Kraskasi tug'ishgan kraskada, короче, buni tug'ishgan kraska. Radno. Radno o'zbekchasiga nima bo'ladi? Tug'ishgan bo'ladimi? Tug'ishgan kraska. Xo'p, bu 55 ming yurgan. Buni kalti ha, mana bo'ldi, topdim kaltini. 55 ming yurgan, buni o'sha 2009 chunki yangicha magnitofonlarda. Prosto mana magnitofonda bitta fishkasi bor mana. Bu magnitofonda mana bunaqa disk ketadigan joyi bor 2019larda. O'sha 20larda yo'q bunaqa narsa. Seriyozni yo'q. Ko'rganman, qidirib ham ko'rganman. Buniki necha pul deysiz? 10,5. 10,5 ming. 500 tushdi, bundan 500 pastroq bundan. Kraskalar lekin javob, ha? Buni ham variantga beramizmi? Kelishadi. Bu qimmatga tushib ketadi variantga bu. Yo, 5,5 bersa bo'ladi mana. 5000 bersa ham. 5000 bersa ham bo'ladi. 5,5 ming, 55 ming yurgan deb 5,5 ming deb bo'ladi mana. 5000 bersa ham variantga chiqarib bersa bo'lar ekan. Endi variant shartlari haqida hozir ozroq savol javob qilamiz albatta akamiz bilan. Bunda уже yozilmagan ekan, nomeri nima deb bo'laysiz? Qanday aytasiz? Xato qurg'on deb yozilgan. Emblemaga turibdi. Shunga kommentariyaga yozasizlar. Xo'p, buni Samarqand viloyati bo'yicha variantga chiqarib beramiz. Samarqand viloyati bo'yicha o'sha 5000 berganga chiqarib beraveramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Qancha vaqtgacha? 1 yilgacha. 1 yilgacha chiqaramiz. Telefon raqamingiz 94lik 94 536 536 0050. 0050. Mana bu kapoti yopiqdan ham bor ekan, mana ularni hammasi kapoti ochiq deb sal noqlaydi-da haydashga. Prosta avariya qilish mumkin hozir apasiniku. Xo'p, bunisi 2018, ha? 18. 18. Bu ham oq, bu ham birinchi pozitsiya. Mana hamma mexanikaga qiziqyaptimi yo biza mexanikani noqlayapmizmi? Biri Gentra'ni biri ham uchdan qolishmaydi, bu bir xil u. Xo'p, albatta ichlar ko'ramiz. Buni qancha yurgan bu? 18 bo'lgan bo'lsa bir 100 ming yurganmi? Ha? Ye, bu undan ham kam yuribdi-ku. 19400 yurgan bu. Xo'p, buni ham ko'rib turganimizdek diskka qo'yadigan joyi bor. Bunda уже magnitofon boshqacha ketyapti. Xo'p, buni narxi necha pul? Xudo xolasa. 10600 kelishamiz. 10600 kelishamiz. Arzonroq qilib beravering buni, aka. Kelishamiz, kelaveramiz. Kelishamizmi? Kapoti yopiqdan, ha, bu shunga qimmatdan sal. Ha, kapoti yopiq, mana bagaj faqat ochiq ekan. Ha, bagaj ochiq, kapoti yopiq, shuning uchun bu ham yopiladi. Sal harakat qilish kerak mana. Kraska tug'ishgani. Tug'ishgan kraska, ha, o'zi. Tug'ishmagan emas kraska. Yo'q, yo'q. Hech qayer, ha? Ha, yo'q. Hammasi radno.
Tug'ishgan kraskalarda, xo'p, buni kelishib beramiz. Narxi bo'lsa shu 10 mingga kelishsa bo'ladimi o'zi? Kelishamiz, ha? Bo'ladi. Variantga bo'lsa 5 mingga kelishsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi, variant. Bo'ldi, gap yo'q. Telefon raqami necha aka? 94. 531. 72. Xo'p, demak, Lacetti'lardan, Gentra'lardan Lacetti'larga o'tamiz, albatta Lacetti'larni ko'rsatamiz. Bu kapoti ochiq Lacetti'miz. Yili necha edi buni? 11 mi? 13 mi? Yo'q, ha? Hazillashmang-a. Oxirgi puskalardanmi? 2013 ekan. Qancha probegi buni? Ha? Qancha? 1 krug probegi. 1 krug yurgan, metani bilan. Metanga 4-chi pokoleniya 1 krug yurgan mashina ekan, 2013-yil. Xo'p, balonlar yaxshi, sostanisi, tishlari, yon o'yinlariga bunaqa chiroqlar qo'ygansiz-a buni. Bu o'zi bo'lmaydi-da, chunki zavodskoy. 13-14 bo'lsa ham bo'lmaydi-da o'sha. Chentralarda ham yo'q-ku. Xo'p, ishlari, salonlari yaxshi sostanda zavodskoy turibdi. Hali gazli datchikka tablosi, podsvetkasi, Gentra stilidagi magnitofon 2013-larda radnoy chiqqan bu. Xo'p, necha pul narxi buni? 13 lar setdi. 800 bizaga. 18 motor, necha pul? 7800. 7800. Bu yengiloq bo'ladimi yana? Kelish beramiz, variantchi. Variantlagan. Variantga ham gaplashamiz. Xo'p, biz panotaga chiqdik. Metani bor, mana metanlar bilan. Ichlari, tak qismlari. Necha telefon raqami aka? 93lik. 93lik. 725. 725. 75-75. 75-75 ga telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa Gentra Lacetti'mizga, значит, variantga qilib beramizmi yo'qmi? Beramiz. Necha pul bersa beramiz? Boshiga 3500, 3000. 3500 bersa variantga chiqarib ketadi. Gap yo'q. 3000 bersa variantga bor, naqd pulga bo'lsa 7 ga bo'ladimi, naqdga bo'lsa? 7.5 bo'lgan. Naqa demangda endi. Vizion oxirida. Ya yo, telefon. Telefon qilishdina? Telefon qilsa gaplashsa bo'ladi, bo'ldi. Telefon qilasizlar, gaplashasizlar i ularni o'zingizlar kelishib olasiz.